Yuridik shaxs maqomiga ega bo'lmagan kasaba uyushmalari bo'linmalarini hisobga olish tartibi belgilanayotganligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish kiritish to'g'risida O'zbekiston Respublikasi qonuni qabul qilindi. Mazkur qonun bilan Soliq kodeksiga kiritilgan o'zgartirishga muvofiq endilikda yuridik shaxs maqomiga ega bo'lmagan kasaba uyushmalari bo'linmalari, shuningdek, kasb boshlang'ich kasaba tashkilotlariga soliq to'lovchining identifikatsion raqamlari beriladi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasining kasaba uyushmalari to'g'risidagi qonuniga yuridik shaxs maqomiga ega bo'lmagan kasaba uyushmalari bo'linmalari va boshlang'ich kasaba tashkilotlarini hisobga qo'yish adliya organlari tomonidan amalga oshirilishi mumkinligi va mazkur tartib O'zbekiston Respublikasining Vazirlar Mahkamasi tomonidan belgilanishi qayd etildi.